Nechadan ketdi? 60dan 10 kilo. 60 ta 10 kilo bilan ketdi olmasini. Bola. On atı peningle. 10 000 so'm moliyasi bering. Beramiz, ko'ramiz. Bering. Bu beramiz degan 10 000 olib bu. Beringlar buni, bu xona shu. Ana ana çıkardılar bunlar. Tamam. Mana kissasidan pul olib chiqdi. Yo'nida puli, acha. Sen çıkardın. 400. 401. Sanma kızıl yanada Ben sana değil. 403 hem gel tuttu. 398 hem gelen dedi. 400 kilo olsa orada tardın. 98 401 gel tuttu. 10 kilo dedi. 23 milyon 400 oldu mal bu achalar.